Qorovulbozor tuman kasb hunar maktabi 2024-2025 o'quv yili uchun quyidagi kasblar bo'yicha 9-sinf bitiruvchilarini o'qishga taklif etadi. Avtomobil dvigatellarini tashxislash va ta'mirlash, axborot vositalari mashinalari va kompyuter tarmoqlari, elektromontyor, payvandlovchi, kompressor qurilmalari mashinisti hamda dual ta'lim asosida avtomobil dvigatellarini tashxislash va ta'mirlash. 2 yillik o'quv yili davomida o'quvchilar zamonaviy jihozlangan innovatsion xonalar, kompyuter xonalari, o'quv amaliyoti uchun mo'ljallangan maxsus o'quv xonalari, B-C toifadagi haydovchilik kurslariga mo'ljallangan o'quv xonalarida ta'lim oladilar. Shuningdek, o'quvchilar barcha qulayliklarga ega zamonaviy bepul yotoqxona bilan ta'minlanadi. Kasb hunar maktabi bitiruvchilari hamkor tashkilotlar tomonidan ishga qabul qilinadi. Bizning manzil: Qorovulbozor tuman, Nurchilar ko'chasi, 1 uy. Murojaat uchun telefonlar: 65 kodi bilan 364 1543, 93 kodi bilan 684 16 16. O'z kelajagingiz poydevorini biz bilan quring.